Yangi materiallar so'rayotganlar uchun Mirshah tkanidan летний bomba yengliklar. Ko'ringlar, mana ko'ringlar qanaqa. Даже rulon holatida turganda hali образец ham kesmasdan turib sizlarga video olamiz. Hurmatli mijozlarimiz, sizlar uchun hammasi, ko'ringlar. Mana bu narsalarni ko'ringlar, mana. Juda ham нежный print holatidaglar, sizlar uchun нежный printlar olib keldik. Bu шелковыйsi, strichlari ham bor. Hop, buni xuddi o'zini bunaqa komplektni shifoni, och mintol rangda bular. Qaranglar, mana bular нежный komplekt полный ishlasa bo'ladi. Hozir rosa moda bo'lgan ro'mollarga полностью shifon qilib, шелкаdan ko'ylak qilishyapti yoki наоборот qilsanglar ham bo'ladi. Qaranglar, juda ham chiroyli print. Tavsiya beraman, ulgurib olib qolinglar, bular bitta-bitta rulon kelgan. Ko'ringlar ranglarini. Ko'pchilik qoraga qizil narsa so'rayotgandi, mana sizlar uchun qora fon, qizil atirgullar, такой четкий розочкаlar bilan qilingan, шелковый material. Hammasi har doimgidek o'zimiz logotiplar bilan. Ko'ringlar mana. Juda ham zo'r narsa, xuddi shuni o'zini komplekt shifoni. Rangi ham juda ham zo'r, основasi mentol и полностью fuksiya, зеленый расцветкаlarda gullar qilingan. Bu шелковый, sirichlari ham bor. И xuddi shundan o'zini komplekt shifoni bor mana. Ko'ringlar. Настроение ko'taradigan chiroyli ranglar hammasi. Bulardan bitta-bitta rulon ulgurib olinglar. Voy, mana bu qaranglar. Ko'ringlar, mana bu narsamiz ham juda ham zo'r. Ko'pchilik limonli narsa so'rayotgandi. Strichlari bor, svetochkali, limon rang bu шелковыйsi. И xuddi shuni o'zini mana bunaqa chiroyli shifoni bor. Ko'ringlar, вообще приятный narsa. O'zimga rosa yoqdi shu risunkalari. Kimga shunaqa qiziqarli yozgan narsalar kerak bo'lsa, qidirib yurgan do'stlaringlar, dugonanglar bo'lsa, bemalol shu videoni jo'natib qo'ysanglar bo'ladi. Hammanglarni showroomimizda kutamiz.